Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Xatlarimni nimariga qoling? Agar bir sum pul xiyonat qilgan bo'lsam mamlakatda, shaharda. Assalomu alaykum, zdravstvuyte. Oka, gap-yu. Shunchalik farzandlarimni nima sizda qoling, uyo-buyo deyapsiz. Oka, 35 ta mashinam bor edi, hozir 6 ta qoldi. Uyo-buyo bir sum pul xiyonat qilmaganman, do'st. Mayli xiyonat qilmagandirsiz. Lekin yo'qotgan narsalaringiz emas, bu yerga o'tirganingizdan keyin topgan narsalaringizga ham shukr qilishni o'rganing, oka. Shahar hokimini o'tirganingiz bitta akfa, mana akfaning imzomi sizda bo'ladi. Artel, Shivaki, hop, Akfa Midline, tam nima, Grand Road Toshkent asfalt zavod, Toshkent City ni misolchi normal investitsiya qo'yasiz, Index, Developer, qanchadan qancha narsalaringiz ko'payib ketdi, aka, shukr qiling, brat. Oddiy xalq bunaqa yashayotgani yo'q. Oddiy xalqda yurgan biznesmenlar bunaqa yashayotgani yo'q. Salpal uyalinglar, uyalinglar nolishdan oldim. Soqolni qirib yuradigan akalarimni ba'zida opa deb turaman hazilmas. Assalomu alaykum, zdravstvuyte. O'rtola mana shunaqa video ishlayotganlar, salpal kallalaringni ishlatdilaringni, o'zi xafami, xafa bo'lmanglar-yu, bir ro'zi payt qattiq ham gapirolmaysiz, o'zi yevriyligiga o'xshab soqol qo'yib olgansiz, o'zi tuzuqroq soqol ham o'smagan o'zi sizda. O'zi soqolli, soqolsiz u aralashmanglar, nima qilasizlar aralashib, o'zi hijobli ayollilar, mana shu ayollar chiqib, o'zi ko'tiga bo'qtib botirib qo'ydi-da, anu yaxshi musulmon, haqiqiy musulmon ayollarni ham yomon ko'rsatib qo'ydi. Endi sallan navbatlaring kelyapti, bitta-bitta kelib, endi ozgincha o'zlaringcha bugun soqol qo'yib qolib, soqollilarni yomon ko'rsatyapsizlar. O'z hayotingda soqol qo'yib yurganmisiz, ha? Ko'ryapmanmi, profilingga kirib, mana shunaqa video ishlayotganlar. Bugun qo'yib ertaga olib tashlasan, nima qilasan soqolni? Tema qilib qisib o'tirlaringni. Sallaga emas soqol haqida gapirish. Tarqatib yuboringlar mana shu videoni. Yo, taqiqlashimiz kerak. Lekin nosvoyni taqiqlash jamiyatda juda katta norozilikni tuyg'iradi. Assalomu alaykum, zrat. Voy. Nosvoy, bosvoy, madrlar taqiqlash kerak. Bizlar tepada o'tirganlar, rahbarlar bor, tomi ketib qolgan jinni ma'lumki. Salpal ko'zingizlarni ochsanglar-chi. Mana shu videoni tarqatib yuboringlar maksimal darajada. Bu butun dunyo uje uchadigan mashina, to'kib yuradigan mashinalarni muammolarini hal qilib, robotni ishlab chiqarish bilan bandi. Bizlar tepada o'tirganlar. Nosvoyil taqiqlash kerak. Sizlarni oldi o'rindiqida shopirga remont taqtirish kerak, majburiy qilish kerak. Orqa sidingizda bo'lsa 7 yoshgacha bo'lgan bola kelasizlar. Yaxshi qo'yib o'tirish kerak. O'zbekiston qanaqa bu hurmatli Shavkat Mirziyoyev. Zani O'zbekiston yangi O'zbekiston emas, nima bu qoloqlar bilan yangi O'zbekiston qurmoqchimiz. Bular hammasini ishdan olib tashlash kerak bular. Bu rishat qotgan muammolarni qaranglar, bir yirunda yosh bola maktab paytida majlisda bo'lib, ota-onalar majlisda ko'rib chiqiladigan muammolarni ko'rib chiqyapti bular. Mana nechtadan nechta odamni uysiz, nechtadan nechta odamni muammoda, misol uchun bolasini operatsiya qilish kerak. Mana shunaqa serioznirog muammolarni ko'tardi. Undan ko'ra 7 yoshgacha bo'lgan bolalarni operatsiyasini bepul qilib, banisalarni rivojlantirishga, meditsinaga anaqa qaratish kerak. Xullas, bilmadim. Nima deysizlar? Sizlar o'zingizlarning fikringlarni qoldiringlar kommentariyada.